Ogohlantirish. Bu epizod odatdagidan biroz ko'proq qonli. Ayniqsa 2 daqiqalik belgidan keyin. Agar ochiq yara va go'sht bilan bog'liq mazzalar sizga yoqmasa, oldindan ogohlantirib qo'yaylik. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Zuluk qon so'ruvchi parazit, sayohatchilarning dushmani. Ammo har doim ham shunday bo'lmagan. Hovuzda cho'miluvchilar qo'rqadigan o'sha zuluk bir paytlar juda qimmatbaho tovar bo'lgan. Minglab yillar davomida bemorlardan qon chiqarish eng yaxshi davolash usullaridan biri hisoblangan. Shamollashdan tortib jiddiy jarohatlargacha. Shifokorlar ko'pincha zuluklardan foydalanib qonni so'rdirishgan. Kaliforniya Tinch okeani tibbiyot markazi kabi shifoxonalarda zuluklar yana qayta qo'llanila boshladi. Xo'sh, tayyor bo'ling. Ular eng sevimli turi Hiruda medicinals bo'lgan. Ammo juda ko'p qon yo'qotish odatda foydadan ko'ra ko'proq zarar keltirib, bemorlarni yanada zaiflashtirgan. 18-asr oxiriga kelib ilmga asoslangan tibbiyot rivojlandi va zuluklar muomaladan chiqdi. Hech bo'lmaganda bir muddatga. Xo'sh, zuluklar aslida nima o'zi? Shunchaki dahshatli, kichkina vampirlarmi? Aslida esa ular ko'proq yer qurtlariga o'xshaydi. Darhaqiqat, ular umumiy ajdodga ega. Ammo ba'zi zuluklar qonni ta'mini yoqtirib qolgan va uni o'g'irlashda haqiqiy mutaxassisga aylangan. Zuluklarning tanasida ikkita juda ham so'rg'ichlar bo'ladi. Ular zulukning tanaga o'rab olish uchun ishlatishgan. Orqa tomondan katta so'rg'ich zulukni mahkamlab turadi. Oldindagi so'rg'ich ichida esa 3 ta o'tkir, ustara kabi tishlari bo'lgan mushakli jag' joylashgan. Ular teri kesib o'tish uchun shu tishlardan foydalanadi. Joyiga yopishgach, zuluk yaraga kimyoviy moddalar chiqaradi. Masalan, qonni suyultiruvchi, idishda saqlovchi antikoagulantlar. Bu zulukka 40 daqiqagacha sekin-asta qonni so'rib olish imkonini beradi. Ishini tugatgach, u 3 nuqtali iz chandiq qoldiradi. Bugungi kunda shifokorlar odamlarni qon topshirishga chaqirmoqda. Qon topshirish orqali biz boshqa odamlarning hayotini saqlab qolishimiz mumkin. Qon topshirish sog'liq uchun foydali. Bu tanadagi qonni barqaror holatda ushlab turishga yordam beradi. Qon topshirish. Bu shifokorlar bemorlarning tezroq sog'ayishiga yordam beradigan yaxshi usuldir. Ammo qon topshirish bu vosita, lekin yechim emas. Bu yerdagi eng muhim sog'lom munosabatlardir. Har kim qon topshirishi mumkin. Bu foydali munosabatlar haqida. Siz atrofingizdagilarga yordam berasiz. Har bir tomchi qon qadrli. Bu faqat qon haqida emas. Bu insoniylik, g'amxo'rlik va boshqalarga yordam berish haqida. Ammo bu oson emas. Har kim ham buni qila olmaydi, lekin bu foydalidir. Bu inson hayotini saqlab qolishi mumkin. Mashq qilish, ijobiy energiya va ovqatlanish kabi omillar hayotda juda muhim. Siz nima yeyotganingizga e'tibor berishingiz kerak. Har doim ham bizga yaqin bo'ling. Shunda biror epizod yoki muhim narsani o'tkazib yubormaysiz.